Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, haqiqiy Edilboy Arashan qo'l soluqlarida haqiqiy bo'ladigan yoshlaridan yetib kelgan. Olib maza qilib ko'paytirishlik uchun, akalar, mana ikki dumba haqiqiy zo'rlari kelgan, akalar, mana olib maza qilib yemlab ko'paytirishga mana yoshlardan yuzlarini qarang, ularni yemga o'rgangan. Mana akalar, yur. Akalar, yedishlar, sog'liqlari o'ta классный holatda. Qo'lsovlarimiz yosh oylari 5 oylik atrofida, akalar, yedishlar, sog'liqlari zo'r holatda, akalar, olib maza qilib boqishlar uchun zo'rlaridan akalar. Mana, akalar, haqiqiy sog'liqlari zo'r bo'ladigan qo'zi qo'lsovliqlarimiz, akalar, 5 dona. Oylar aytgandek 5 oylik atrofida, bo'ylari 70 плюс минус da, sog'liqlari o'ta классный holatda, akalar, so'q qo'zilar. Mana, olib haqiqiy yoshlaridan tikka dumba shalpon quloqlaridan olaman degan do'st birodarlarga tashlab qo'yasizlar. Mana, akalar, qo'zilar. Jonivorni yuzlarini qarang, jonivorni. Akalar, olib videolarga laykni bosib, kanalga obuna bo'lish mutlaqo esdan chiqmasin, akalar. Olib haqiqiy baraka topadigan yosh qo'zi sog'liqlarimiz yetib kelgan, akalar. Oling, maza qilib yillab bolalarni olib yurasiz. O'zingiz qo'lingizdan chiqadi, xohlasa. Ularda 8 oy, 10 oyliklari ham ko'ryapsizlar. 8 million, 10 million falon bo'lib ketyapti. Ha, bunaqalarni ham 5,5 million, 6 million chiqaryapti. Bo'ladigani bizda 5 dan pastda bo'ladi, xudo xohlasa olib chiroyli baraka topishlarni uchun, akalar, narxini bomba qilib yuboramiz. Bir joyda oling, 5 ta akalar 4 million 600 ming so'mdan ketdi. Laykni bosib, xudo xohlasa qo'llab quvvatlab turasiz. Inshaalloh undan ham чётко qilib narxlarni chiqarishda davom etamiz. Mana, akalar. 4 million 600 ming so'mdan, akalar, ketdi. Mutlaqo o'ylab o'tirmay aloqa chiqasiz, ish bitadi. Shular. Mana, akalar, qo'zilarga qarang, jonivorlarga qarang. Haqiqiy tiniqlari, yerdan ham ovqatini terib, maza qilib yeb turgan haqiqiy go'zallar. Qo'llarni qarang, jonivorlar. Oyoq qo'l uzunliklari maza qilib olib boqishingiz uchun, akalar, haqiqiy tiniq holatda. 4 million 600 ming so'mdan, akalar, 5 tasini oling, ketdi, xudo xohlasa. Akalar, o'zimiz xonadonda Tepaqo'rg'onda turibdi, Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Xudo xohlasa, akalar, aloqa chiqaverasizlar, sizda kelib ko'rib, baraka hisalangan bo'laveradi, sizlar tashlab beramiz. Xudo xohlasa aloqa chiqasiz, ish bitadi, akalar. Bugun 24 avgust sanasi, akalar. Aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa ishlarimiz bitadi. 4 million 600 ming so'mdan onlayn savdoga ham bosib yuboramiz.